Assalomu alaykum, hurmatli qush ishqibozlari, YouTube'dagi sayroq mo'jizalar, Pevchi chudesa kanalini foydalanuvchilari. Здравствуйте, уважаемые любители птиц, дорогие пользователи нашего YouTube канала Pevchi chudesa. Bugun 4-dekabr 2021 yil galdagi shanba tongi Toshkent shahrida hozir harorat 9-10 daraja iliq atrofida. Bugun havo ancha ochiq, lekin ertaga yog'ingarchilik kutilmoqda. Сегодня 4 декабря 21 год. Мы находимся в Ташкентском птичьем рынке. Сегодня в Ташкенте плюс 9-10, солнечно, но завтра говорят дожди. Хаммана, галдаги сайрымызге таклиф кыламыз. Затырла. Затырла билан биргемиз бүгүн ам. Bozorga kiraverishda bir qancha zooshoplar faoliyat yuritadi. Sizlar roliklarimizdan ko'p ko'rgansizlar. Mana bu tomonda ham, mana bu yo tomonda ham. Sizlarni. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, sog'imsiz? Rahmat. Rahmat, rahmat, sog' bo'ling. Skorat brat. Ha, bu endi ochilar ekan-a? Ha. После турецких листовок. А, у входа на рынок мы можем увидеть множество зоошопов, среди которых есть которые только будут стартовать. Питомцев. Эрзома. Эрзома. Логотип. А, логотип, да. Это, видимо, новый. Янги Сикембо. Я не чекарик храм, с Юрушмаром, что осом был мида. Затыла, он нам же купа. О, я шли гучин. Джуда Сайрбоб Хава. Шубой, он нам джуда куп. Очень приятная погода для прогулки. Поэтому народа много. О, пьёда мана аквариумля. Затыли пьёда юрамза? Yerda ham baliqlar juda ko'p. Baliqlarga aksessuarlar. Sovg'aga juda ham qiziqarli bu. Для подарков очень красивые. Вот такие маленькие аквариумы. Я в последнее время часто замечаю в разных магазинах. Там сидит один петушок, скажем. Очень приятный кадр. Shunaqa akvariumchalarni sovg'a qilishga ham juda qulay. Original sovg'a. Ko'p do'konlarda uchratyapman. Ichida xo'rozcha baliq bor. O'ziga xos fon bag'ishlaydi. Bular hammasi endi sun'iy, ko'rib turganlaringizlar. O't o'lanlar sun'iy. Salom alaykum. Va alaykum assalom. Xormanglar, tushunmisizlar? Tinchmisizlar? Xormanglar. Oho, tasavvur qilish qiyin darajada odam ko'p. Просто трудно ходить, передвигаться. Mana bu qismi deyarli hammasida 3 xil, 4 xil qush, ya'ni sava, kanaplyanka, chish, karalyok va shunga o'xshash donxo'r qushlar asosan. Вот именно вот в этой части, где очень большое скопление народа, в основном 3 или 4 вида птиц. Это щеглы, коноплянки, чижи, корольки и другие зерноядные птицы. В основном зерноядные. Салам алейкум. Йо, манекен рекламный канал вас уже? Рахмат. Бу капасиз энди bilmadim u. YouTube ga qo'yib olsan-u, ko'rib ham pastani ko'raman. Hop, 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 hop. Yo, oldim, oldim mana. Lekin chetlari argalitdan ishlangan. Suvni ko'tarish qiyinroq. Oho, bunaqa konstruksiya ham chiqibdi. 1 2 3
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tali mi? 12 tali. 12 tali. Hisobdan adashib ham ketdim. 12. Zapatkov. Mamuniz Sasna mı bu ya? Sasna, Sasna. Nimaga bu bunaqa ingichka? Bu ingichka. Men chertmani anaqasi kelib. Ha, bo'ldi, starajok. Starajok, ha. O'tirib pop ketib. Bo'ldi, очень тонкий. Zo'r, juda ingichka ekan. Rahmat, rahmat. Xo'p. Qiziq. Mana shunaqalar ham oxirgi payt bozorga chiqadi ko'p. Bu pardalar. Mayda qamish chi bo'lsa kerak. Ichiga qush solinganda usti bunday tushirib qo'yiladi. Ya'ni tinch yotishi uchun, tinch o'tirishi uchun. Я часто замечаю последние годы такие занавески. Вам капас. Салам алейкум, хормена. Рахмат. Узила тинч мисла. Бу бамбук қапасингиз қанчадан? 200 000. Мунда битта кўтариб бера оласизми? Шуна маълуми? Тепароқдан олди. 60 экан-а? Сар, хоп, хоп. 60 а узинлиги? Длина 60. Ага. 200 000 дедингиз, а? 200 000 сом бизнинг пулимиз. 20 долларов. Башқачаси ҳам бор. Аҳа. Қайтанга ашиб ётамини энди кўртирасан ўзинг. Ҳа, уни ҳозир ўшани олатувдим, а. Фартуклинг усти ёбиладиган ҳам. Хўп, ҳозир кўрсатувдим шуни. Бунинг неч пулдан? 180 мин. Кичикроқ 50 лик қапас экан. Это 18 долларов. Мана шу устидагилар билан ҳаммаси комплект. Бу чиқади а бемалол? Бу клейланган. А, бу қапасга клейланиб ташлаганмин. А. Йоқ қўяри, йоқ қуси йеб кетмасин. Бўлди, тушундим. Рахмат. Рахмат сизга, рахмат. Савала, хормела, итлар. Қанчадан савала? Ой, 250 000 сомдан экан. По 25 долларов. А бу чек рокилла? Рокилла қимматроқ экан. Машинаңиз ҳам олсам майлими? Буни нима дейди? Дурагаймми? Дурагай. Олдингиз а буни? Қолингизда ушлаб туравering. Неч пул экан? Қанчага олдингиз? 200 000. Бу нара? Yo, ikkilandingizmi? Ha, ikkaldi. Yo, ikkilanish bormasizgina? Ikkilanish bor. Men ham bilolmayman. Yo, ha, mayli, ish nar chiqsin, narni bo'lgansiz-u. 200 000 so'mga olibdilar mana. Ha, shu men ham sezdim shuni. Xudo xolasi nar chiqib qolar. Yosh nardu. Вот здесь человек купил за 19 долларов. Надеется, что самец. Как вы думаете, самец или самка? Фикрларингизни yani qoldirarsizlar, narmi yoki modami? Lekin narga ham o'xshaydi. Ha, narga ham o'xshaydi. Sal tortib olasiz. Ha, godasi ham. Agar mobodo moda chiqsa ham juda zo'r modada. Haddan tashqari zo'r moda. Ha, bu endi tushdim yaqin orada. Rahmat. Ha, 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 rahmat. Muvaffaqiyat sizlarga, rahmat. Rahmat yigitlar. Ham kanaplyankalar. Nech puldan bular? Yo, oldim akajon. Ha, qanchaga oldingiz? 10 ming, 8 ming. Nara? Ha, ko'kragida qizili bormi ko'kragida? Ko'kragida ikkala o'yin ham qizili bor. Po dollar kupil chelayek. Za одну словную единицу. A bu dunyoga. Ishqibozlar ko'radi. Sizlar ham sog' bo'linglar, rahmat. Assalomu alaykum, xormanglar. Xormasizlar, qanaqasiz? Rahmat. Sog'
O'zingiz qalay, tinchmisiz? Charchamasdan? Aylanmas. Oldingizmi bu narsa? Ha, yaxshi. Sağ olmi? Aha. Vaalaykum assalom, bolalar. Bo'ldi, bo'ldi, xabarlashamiz. Syomka dedim. Xo'p, sog' bo'ling. Savalı judayam ko'p. Juda ko'p savalı. Rahmat, rahmat. Bular qanchalardan bular? Qanchadan? Bular 70 mingdan. Sava qimmat. $6 premiumlar. Qimmatgina 70 ming atrofida. Mana buni odami qizil bosh yurok deydi. Qizil kichkina ekan-da. Qani ko'rsatib. Mana bu qo'yinchi. Krasnoshapochniy yurki. Nech pulda? 50 bo'ladi, mana tashlab tanlaysiz. Ha? 35 ham bering tanlab olasiz. $4dan. Yo, rahmat aytganingiz. $4 dollar. Yiriroq hajmli inson uchun harakatlanish oson emas bu nuqtada. Hali aytganimdek asosan. Vaalaykum assalom. Olmaylar. Savolam bu yoq ham. Ha, bu yoq ham savol. Ehe. Aşdan o'tib keta qoling, unutmayin, uzr. Rahmat, rahmat. Mana bu nuqtada endi boshqacha qushlar ham uchrab turadi. Ya'ni hasharot xo'r qushlar ham. Qora shaxshaq. Salomni qormaydi, shunchalar. Kechikmay qo'yadi, yutib. Qormaydi, qormaydi. Ha, ha, ha. Buni otini Bulani Yurok deydi. Qisqartirib Bulanchik deb erkalab chaqirishadi. Buningiz nech puldan? 100 ming so'm ekan. $10 Bulanchik. Bularingiz qanchadan? Ikkalovga 150 ming so'm so'rayaptilar. Za dvuh shiglov $15 prosit. Ha, shunaqa, shunaqa ko'p. Qaniydi, qanchasi uchirib yuboradigan ekan hozir. Daravlarda sayrab turuvdi. Ha. Bora. Yetinglar, yetinglar. Sizlar o'zingizlardan boshlab harakat qilinglar sizlar ham. Hop. Ha. Shunday, uzr, maylimi? Sal yoningizga tiqilsam, shunday maylimi? Бегистым шо? Крапивник чистится, но немножко побитым носом. Но очень спокойный. Жига я у вас, Акин, бегистым шо? Ну, зарянка, сахар кош. Бля, ханча, да, зарянка, да? А крапивникче? Крапивник 100 мин экан. Зарянка 60 мин. За крапивника просит $10. За зарянку 6. Kechirasizlar, uzr. Rahmat. Salom bilan, rahmat, rahmat. Ha?
Namatıyla bu cide, cide şeponik. Jörlayam popsa. Jörla neç bildan aka sizlardan masalan? Oybek xormi. Assalomu alaykum. Tushunmisiz? Rahmat. Yangi bu jörla. Yangi jörlar ham. Neç bildan aka? 20 ming so'm. Jörbay po 2 dollara. 20 ming so'm. Mayna ham chiqibdi-yu. Aha. U mayna neç pul? 50 ming so'm. Vidrjenni. 5 dollar za maynu. Qora shaq, qora shaq shaqchi. 150 ming para. Ha, ikkalasi. Para. 30 ming. 15 dollar. Bag'alamayman. Mam savala qanchadan o'zi? 200 mingdan. Istalgan, ha? Aha. Faqat duragay qimmatroq 300 ming. Mamining qimmat, ha? Yo'q, xonada turgan duragay. Ha, mamni qimmat. Ha. Ha, 300 ming aka. Qolganlari 200 mingdan aka. Кроме одного, все остальные три по 20 долларов. Один по 30 долларов. 30 просит. Рахмат. Абулина. Кормена. Кормена. Куртля канча, да, это канча? 100 грамм, а? Kurtu 100 gramı 10 bin bolsa 1 kilosu 10 dolar eken. Za kilogram 10 dolar kurası. Tamam. Ana kaysi yoktu. Ya da azu kala. Kalk kalk kalk. Tut kuşla tamam götürmez indi. Kanalımız foydalanuvchilari orasida tutqush ishqibozlari ham juda ham ko'p. Среди пользователей нашего канала очень много любителей попугаев. Xaridorlari ko'rinmayapti. Lekin juda shovqinli qush. Salomat bo'ling, sog'siz. Rahmat. Rahmat. Hatki radioga mi? Yo tushadi yo odamlar. Endi qiyinroq, to'g'ri, lekin odamlar tushadi. Boshqa nima bor? Yo, mana eshityapsiz-ku, odamlar ulanyapti. O'sha nomi. Sonogrammaga telefon qilasiz. Bugun ham bor, qiling. Qiling. Eng boshrog'ida qilsangiz tushib olasiz. Keyin ko'payib ketadi boshlanishida. Avtoradio to'lqinidagi bitta o'sha bitta. Avtoradio to'lqinidagi sonogramma loyihasi bor. Shanba va yakshanba kuni efirga uzatiladi. O'sha loyihaga qo'ng'iroq qilib hech tushunmayapman. Dedilar. Hozir inson. Thank you.
Coca-Cola ham chiqibdi. Coca-Cola sizdanmi? Qanchadan? Hamda 800 olurdi. Onu 700. Bamı 800 ha? Va 700 dollar, 700 dollar. Narmoda normal. Kelasan mı? Va samsa. Bular ichi nech puldan? Alexandrda 400 dan, mana 200. Bu 400 dollar. 400 dollar, 200 dollar. Var mı çiğ bu? Bu ne iş bu? Doğru çiğ, 450. 450. 450 dolar akşam bu. 450 dolar. Olmanı yakışıyor. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Rahmet size ki. Rahmet, rahmet. Sağ olun. Lafı. Rahmet. Umriyle uzağa bulsun. Masayeni koruyayım. Neyin rahmet? Bollanı aylantırdınız mı? Yakışı, zor kıpsız. Yakışı aylanıyla, rahmet. Bola ne işbir mi aladın? Tepeden az yine kaptarla var. Ha, zorları var. Masayen zoru var. Maskeler. Harakatlanış juda qiyin. Нелегко передвигаться. Tongi nonushta. Qorni ochibdi bularni. Aslan yine şunda bana bu tipi iltimas. Kafasla, harfla, aksesuarla. Bu kafas ne iş buldun ege? Kat ki bu, Xitoy mu? Rahmat. Rahmat sizga. 400 ming so'm ekan bu qafas. Xitoyda ishlab chiqarilgan. 40 dollar prosit za kletku, kitayska. Довольно-таки большая. Просторная. Ozuqalar, hamma tomonda ozuqalar. Hormaylar. Assalomu alaykum. Qanchadan ekan kepe qurtlar? Ha, obzorda. Rahmat. O'zingiz yaxshimi? Nech pildan? 13. 13 bin so'm ekan 100 grammi. Haligidan sal qimmatroq. Aha, sog' bo'linglar. Mushu damovatda. Mushu damovatda charchaganmi? Ha? Ha, charchagan shekilli. Nech puldan bu mushu? Kesha. Bo'ldi, uxlaver. Addihayt.
Ha ha. Bu mushuklarni o'yinchoqlari. Мушуляны это ваши, да, по-моему? А почем они? А можно цену узнать? Почем вот эти? 250 000 сома кем был. 25 долларов просит за это. Su iç yarayana. Спасибо. Var mı? Siz çok iyi. Ben de bütün dünyaya reklamı bıraktım. Aşağı. Ha, 22 tok bana. O zaten o koyu. Reklam bir pavuz edeydim. Bu da bulega aile veriş gerek olsun. Rahmet. O iz kalay. Siz o musun? Sağ olun. Assalamu alaikum. Başka kim böyle diyenler? Bir danalar. Ne iç bildin ekan bir danalar? O'ziga qarab. O'rta hisobda. 30, 25, 50. O'sha raqam. Maylimi, shuningizni ham tik. Maylimi, yonroq. Ne iç bildin bu? Narxini so'rasam. Na, bu narxi yo hali. Endi bu 30 ga chiqamiz. Bo'ldi, bo'ldi, ra. Shu 30, 40, 50 ning atrofi deyishyapti. 3, 4, 5 dolar примерно средняя цена. Юджа. Неч пулдан бу? 50 000. 5 долларов. Рахмат. Нандыр Мухаммед. Хормейла, хормейла. Салам алейкум. Somdagi xormay, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzumsiz, charchami? Ancha bo'ldi ko'rishmaganimizga. Xormaylar, assalomu alaykum. Tuzumsiz? Ayyomlar ham. O'zingiz ham, o'zingiz ham. Xayrli bo'lsin qishlar. Nimalardir olib chiqdingizmi, qizuro? Shoh. Shoh yana topibsiz-da, ha? Bu o'sha sobiq ittifoq davridagi, ha? Ha, bu eski qotda buyog'ini qilib tushadimi uni? Aha. Shurik. Ha, shurik, shurik. Qadaq. Challenge chiqan. Hozir, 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 hozir. Bu yog'i. Ha, 2 xil ovoz, ha? Jo'ja, tullang. Assalomu alaykum. Yaxshisiz, siz yaxshimisiz o'zingiz? Ebani. Ha, ebanitligini ko'rganman. Ne bir mal al bir mal. Ama değil ki, ben ama bunu sevmiyorum. Ha ha ha. Arigin, lan bu iş mi doğma, lan bu iş mi? Ha ha. Ben kebap, kendi ben, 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 Ha ha. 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 Tashqari salqingina azgina shabada bor, lekin bedanalar sayrab turibdi. Slegka veterok chustvuyutsya, ну, prokhladninko. Ну, перепила бьют.
Yok ya. Kadırga çıkıp yandırsınlar. Ben de kıldım. Ha, şuna kalma. Yani kadırda çıkıp oladı diye. Adam gücü burası. Kareyli bir tane bir çocuk. O tepede ya bir tek kuş var ekan. Ana. Mana. На западке птица сидит, видимо. Шибол. Juda balanga osishibdi ya. Oho, высоко, очень высоко. Mashina ham bir amallab kirib tushaqa qoyil. Ha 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 zo'r. Va qo. Yangi jo'jali yo'mi bering. Mashina ushlab turasiz, xo'p nega? Nech pul ekan bu? 100 ming. 10 dollar prosit. Оригинальный, без отхода. Всё естественно. Ha krishkasi o'zida qopqoq yo'q. Odam bitta laklab olsa, mana bunaqa qilib. Ha ha. Va ana, bu yoqdan o'tsak mana bunda. Ana. Zo'r, rahmat. Zo'r. Qopingizni ham ko'rsating. Oho. Zo'r-ku. Bu suv ishlamaydimi? Yo'q, yo'q. Yurib ishlatib olaverasiz. Yirtilib ketmaydi-ku. Nech puldan bu? 8 ming. Mhm. 8 ming so'm ekan bu qop. Bulbullarga, qushlarga 80 sentov. Aha. Для свежепойманной птицы. O'zingiz yasagansiz? Ha, necha puldan? 80 ming. 80 ming so'm ekan. 8 dollar. Naturel. Rahmat. Va alaykum assalom bolalar. Foydalanuvchimi? Oling videoga. Ha, shart emasmi? Xo'p. Kanalimiz foydalanuvchilari. Qarab bu yoqqa ham bir tushaylikchi. Pastda harakatlanish nisbatan osonroq bo'yapti menimcha bu yoqda. Qormaylik yigitlar, qurtlar qanchadan ekan? 13 13 ming so'm. Qirg'ovullar bormi ekan? O'q qopdi ekan. Bularni brama deydim otini. Bular brama. Bu kotda ekan. Mamingiz nech pulda? Sizga. A? Bu kotda ekan. Egalarini top bo'lmayapti, narxini so'raysan. Assalomu alaykum. Qanchadan bularingiz? Bular 600 ming, 700 ming. Mana bu eng kattasi, ha? Nech kilo chiqadi ustida? Ha, u kiloga emas u. Ko'rin, pat ko'p ha asosan. 600-700 ming ekan. 60-70 dollar. Shularni bolalar, ha? Bular bor. 6 месячные. Детишки этих. Bu adasi, ha? İkide ha onarsa? İkide koraz bir kötü oldu. Ha ha ha. Bana mamileden tuğul geldi bu la. Onun adası bu, bu onası.
Kotta. 160 bin vereyim de, zor buradın derin yerinde. Aynen, huzur mühim var. Xormeylar, assalomu alaykum. Tuzumsizlar? Rahmat, o'zingizlar qalaysizlar? Tuzumsizlar? Rahmat, rahmat. Tinchmi o'zingizlar? Assalomu alaykum, xormeylar. Assalomu alaykum, xormeylar. Assalomu aka, assalomu alaykum, xormeylar. Tuzumsiz? Salomat bo'ling, tuzumsiz? Uh, yo'q. Simi juda qalin ekan. Islom aka, bu qapas sizdanmi? Yo'q, Olimjonnik. Ha, ancha og'ir ekan, simi qalin ekan ha? Ha, bu ABS-t. Ana material. Nech pul ekan bu narxi? Buni menga olibdilar. 300 mingni 50 ekan uzunligi. Длина 50 см, 30 долларов. Просто. Прутья очень широкие, соответственно, клетка тяжелая. Салам алейкум. Өзіңіз кім болды? Неш болды? 25 мың. 25 мың сомдан екен. По 2,5 доллара. Мәл? Западенка. Zor. Pürjinalar ham yaxshi. Rahmat. Rahmat. O, hali qafas. Tot zapadok. Mana bu yoqqa bir blok yasalgan ekan-da bu ishga. Pastdan arqonda chiqarilgan manimcha. Yo, baran taxminan 10 metr bo'lsa kerak. Metrov 10, naverno. Zofobuslar harakatsiz bo'ling, assalom. Nech puldan zofobuslar? 100 gram 10 ming. Kilogram 10 dollarov. 1 kilosi 100 ming ekan-da. Yirigi zofobusi. Bu tomonlar ham savali, zelenushkalar, chizlar. Ko'k chumchug'ingiz qanchadan? 20. 2 dollar ekan. Zelenushka 2 dollar. Yo'q, endi savalar. Assalomu alaykum. Nega yaxshimisizlar, xormaylar yigitlar? Siz o'zingizlar? Assalomu alaykum, xormay, siz o'zingiz qanaqasizlar o'zingizlar? Rahmat. Bo'yotdimi, ko'rdingizmi? Yaxshi yuribman, o'zingiz tinchmi? Alloh shukr, rahmat. Yaxshi, sog' bo'linglar. Xo'p, xo'p, mayli. Xormay. Ha, beri. Chetmay ko'rasiz. Ha, bitta. Yurish juda qiyin. Orqaga yuramiz, o'tish juda qiyin ekan. Uzr ming bor. Aka. Bu yoqqa ketdigini hech bir ko'rmadim. Shu yoqqa o'tib. Shu yerda odam tumonat. Qanday ekanlar, ancha jonlanib qopti.
Hamma joy sayroq. Ya qaratdi chiqarib oling, mashin chiqarib oling. Qulaq o'tib ketib, ayni qor belay yigitlar, siz o'msizlar. Yaxshi, o'zingizlar qalay? Sağ olun. Narxlarini so'ra olmayapman egalarini. Tumshug'i juda kichkina ekan. Bu juda gigant ekan, katta. Haddan tashqari katta ya, tanasi. Gramadni prosta. Bular nech puldan mana qursa sizlardan emasmi? Ya o'zi, qormang, assalomu alaykum. Qanaqasi tinchmi? Bu nech pul mana bu? Bu 750 ming deyapmiz. Nima deydi buni xotini? Bu yo'q shulardan chiqqan angliski paroda. 750 ming so'm? So'm. Aha. 70 dollar deb qaracha ko'rilyapti. 70 dollar. Aha. Bularchi? Bular ham shu privatnoy. Bular ham shunaqmi? Men bular ham shunaqa. To'g'ri, po 70. Gloucester bor. Bana bile Gloucester dedi. Sarı bana ak Gloucester. Bu mazayık yolu. Bu ne iş buldu? Bu ne? 800 dolar. Aha. 75, 800 dolar. Aha, aha. Yakşı içkarı da pavilyon kıpı içti de yapıp. Zor boktu. Ha, zor boktu. Bir adam çıkıladı hem de. Aha. Asantini zor hoş etti. Ozya mı koyayım? Ya ya. Gelmez. Ah. Павильоны построили, крытые. Сейчас зайдем. Бёдем, дарвозы бар, мана. Бёдан кемден кем кирамыз. Салам алейкум, хармейле, сумсыла. Хармейле, салам алейкум. Сумсыз, фадыр. Яхшы, узис калей. Зор жайла бокты, а? Bu hammasi o'zingizniki ya bitta. Ha. Bular narxlari qanaqa endi bu xotin? Masalan bular. Bularni 8 ming so'mdan beryapman. Bular agar klassik deydi. Oho. Bu 800 dollar. Bularchi? Bu salon nazaridagi. 750 ming. O'zimizda ko'payadimi bular? Ko'payadi. Zo'r ko'payadi. Narxlari ham shunday. 700 ming. Bular endi sayroq uchun emas, tashqi ko'rinish uchun boqiladigan qismi. Siz bana bunu uşayın değil mi? Ben kadir ogen cahimin akını yetip getirelim. Agat kiras nimaz aykele. Agat kiras nimaz aykele. 750 misimden satır o attı. 75 dolarından. Pas 75 dolar. Agat kiras nimaz ayke. Apalı, apalı kiras nimaz şimeli. Doğru pataka yetsinli. 8 misimden satır o attı. Bunlar uçur boyayı tutken agat intensiv şimeliler. Bu da mazaykeler. Kızıl mazaykeler bir pakromda. Sarı yan var. Narx 8 mizimden daha nasıl durat. Kirasli mazaykeler o kibili. 750 mizimden kibili var mıydı? Evet. Bu ne şu agatlı?
Yine hemen yolda var okuyun. Şalter yapıldı mı? Evet, istiyor. Ama bu hemen sarı okularını Allah'a kadar ücret koyuyoruz. Ama ispansi bir kendine bekliyoruz. Bu var? Bu ne iş bu? 100 dolar. 100 dolar duradı, 1 milyon duradı. Bu hazır ki Agat Krasnaya intensivini narımda uzun Allah'a kadar ücret koyuyoruz. Yani şu 8 misim duradı. Bu joltu yapalı, sarı yapalı, 8 misimde donası duradı. 3 kere var, 1 kere var. Jolt uymazayık 8 bizim turadı. Bu ha? Ha, 83 stoyd. 80 dolar, 80 dolar stoyd. Bu lipokrom jolti intensiv. 80 dolar stoyd. Z İtalya. Bu feo jolti ile. Feo jolti 160 dolar stoyd para. La agat intensiv. Şimel Isabella, krasny. 160 dolar stoyd para. Bu ak recitivle, beli recitivle. 140 dolar stoyd para. 140 dolar turadı. Bileyim şundan ha? O da şunun para oldu bileyim. Bileyim. Bu agatlı bileyim. Agat krasnı mazay ki 120 dolar stoyd. 120 dolar stoyd. Друзья, вот вы? Келиля, тут там, да? Всем привет. Гостям из России, друзьям, всем знакомым. Rahmat, rahmat. Rahmat, yaxshi do'kon ochilibdi. Bugundancha qiziq. Bo'ldi. Yanvar, fevralda mazza qilasiz bitta. Rahmat kattakon, sog' bo'linglar. Rahmat, rahmat. Juda yaxshi joy bo'libdi. Yo, endi mana kanarekalar sotiladigan nuqta. Mikrofonunu yana joyiga taqib oldik. Ketdimi deyman. Kishini qarang. Ha, xo'roz aka. To'g'rimi? Как курица взлетела. Biz topishga harakat qilamiz. Ha, mana. Mana. Qanaqa uyaqqa chiqib ketdi bu? Ayrı bo'lsa, telefonda bo'lsa. Ha. Ayrimlarda nima qilish kerak? Yapon to'g'ri bo'lsa, ishlaydimi? Ertangi bo'lsa, bo'ladi. Raketka rosa. Mana bu yerda ayrim topish kerak. Narvon olib kelsa, narvon bilan. Shishkalar. Bunaqasini ko'rmadim lekin. Takov vidu первый. Метр 7. Bolishar kendi. Hala. Adım doğru. Ya xormela endi. Qanaqasiz? Tuzumsiz? Sollaringiz yaxshimi? Yaxshi, Xudoga shukr. O'zingiz qalay? Tinch. Yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Kapaslarınız zordu. İyi, kanaplanka yok. Bir kere kurpayıp koptu yok bu. Bir kanaplanka.
нахохлилась. Кто-то выпустил, наверное. На. Учем я обтяму, а, бичара. Наш холатли, яхшима, шунака холатли. Курпейня, учем я, шушунда хуйваршкем болды, маным че. Неприятный осадок. Бабыниз неч пылда? $200. 200 доллар экен бу, $200. Эч шуна хамас. А хамасы бир хил нарха. Хамасы бир хил нарха экен. У всех цена одинаковая. Эч там бар. Он нам чиройли экен. А болин сотари. Чубатты. Assalomu alaykum. Ha, zelnushkani ham oling. Zelnushkadan chiqqanmi? Adasi zelnushka? Ha. Zelnushka kanareyka. Gibrid. Nech pul bu? $200. Ha? $200 bulbul sayra. $200? Ha, zarli bulbul. $200. Ama kapasiz nakşı zor eken. Uçnaya работа у зористе. Класс. Лазер. Угу. Зор. Рахмат, қадрингиз. Сау бўлинг, Фарух ака. Ҳа, қад, рахмат. Bugün bozor bo'ylab sharximiz ancha uzoq bo'lib ketdi. 1 soatga yaqin. Balandroqqa ham sotmaganman uni. Juda zo'r qapas ekan mana bu. Очень аккуратная работа, клетки я имею в виду. Класс просто. Тот редкий случай, когда зацикливаешься не на птицу, а на клетку. Вообще класс. Класс, капас зор ага. Шуни этуат удум аз, зор капас ага. Зор устеяс ага ага. Бу бук ма кен, йо дуп ма? Бук, а? Zor yasalıptı. Orileri tanımazdılar mı? Evet, tot samı abrikos. Kahve horlik. Bu yerda endi nisbatan qimmatroq qushlar. Nisbatan. Yo'q, mana kanareykalar. Salqin bo'lishiga qaramay, juda ham ko'p kanareykalar. Qoravoylarni olib qo'ying, qoravoylarni. Qoravoy deysizmi? Assalomu alaykum. Rahmat. Tuzumisizlar? 5 baho. Men televizorda sizni ko'rib boru. Rahmat. Keyin ovozingizga tushmasa ekan, boshqa ovoz kelgan deb o'yladim, boshlab. Ha. Toyirlar bilan bir chiqdingizmi, tamburchi? Ha. Ular bilan eskidan to'ylarga ko'p chiqqanmiz. Mahsuntoshimdi. Shunaqami? Yangi oboddanmilar hali ham? Ha, chetdan. Zo'r. Mana qapas yasagan odamga 5 plus. Vashi profi ekan. Kimdan kim yasagan qapasni? Mashin Nig'mat aka degan odam borlar. Shu
noyob holatda qush o'rniga qafas syomka qilish. Kamdan kam bo'ladi bunaqa holat. Buni teshib olishganda 4 burchakligida. Keyin maksimal darajada qum qog'ozlab dumaloq qilishgan. Juda zo'r. Buni eshigi ham bor, orqasiga qo'yilgan. Patrisayevshe robota prosta. Oldiga yopiladigan eshigi zo'r, zo'r. Juda profi odam ekan lekin. Nech pulga olgansiz shu qafasni? Qimmat abi ham. 150 dollar. Ustiga shu bittani ha. Buka bu buk menimcha. 150 dollar vot etib qo'yib qo'ydim. Yengilligi 300 gram. Qafas mabas menimcha ana yengilligi uchun olganman. Bitta qushingiz ham 300 gram chiqsa kerak. Narxi. O'zi ku 20 gram. Xudo xolisa. Buni mana do'yda. Butun dunyo ko'rdi. Ha, endi YouTube'da butun dunyo. Hamlar ham. Sizlarni ham olib qo'yaymi? Mayli, ko'ro. Kameraga ish qo'yozlari. Endi men hozir aytayotgandim, bu yo burchagida odatda nisbatan sayroq yaxshi qushlar ishtirok etadi. 50 tala. Ha, nisbatan, ha. Ha. Qo'yasiz. Aha. Hayda rahmat. Ishlaringizga rivoj, sog' bo'linglar. Rahmat. Rahmat kattakon. Sog' bo'linglar. Rahmat. Rahmat. Shu nuqtada endi rolikimizga yakun yasaymiz, hurmatli do'stlar. Mana 56 minut bo'libdi. 56 daqiqadan beri tasvir. Umidvorman, bugungi lavhamiz ham sizlar uchun qiziqarli bo'ldi. Всех благодарю за внимание. На этой точке мы округляем сегодняшний репортаж, почти часовой репортаж. Всех благодарю за внимание. Крепкого здоровья. Очень важно это особенно сегодня. Семейного счастья, долгих лет жизни. Мустахкам сихат тилейман ҳаммага, ҳурматли дўстлар. Тошкент шаҳридаги қуш бозоридан репортаж тайёрладик. Ҳамма сўрайди, қайси қуш бозори, қайси қуш бозори? Qoraqamishda joylashgan qush bozori bu. Toshkentda bir nechta qush bozori bor. Bu biz lavha tayyorlaydigan, asosan lavha tayyorlaydigan nuqtamiz bu. Qoraqamish hududidagi qush bozori. Omon bo'linglar.